Mesela 6 kilo şablon olsa içinde 20-25 kilo tarzıların bir kıl narsa. Kutu olamın dediğinde nar pasıra olup ki. Hazır turminden değilim. Turminden bir yerdeyiz. Turminden değilim. Birinci maşınıyım hazır. Yul kayakta kıda hağlasa. Samarkand Ürgüt'ke kıda. Samarkand Ürgüt'ke kiti yapsın. Nasip olsa. 8 kilo şablon. Şu küçük inası ortulmaydı. İyi ızılmaydı hem de aca. Kigence 8 kilodan kasını ızmaya üstlük hareket kılamız aga. Dihkanam narazı bulmaydı şu anda kilintem narazı bulmaydı. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xolasa biz Qashqadaryo viloyati Ko'kdala Tilla Safarovdamiz do'stlar. Qush miton yonida mana aka. Akalar do'stlar, mana yo'l yoqada katta yo'l yonida katta tarvuz, demak, gektar joydamiz. Mana akalarimiz tarvuz olib ketyapti. Akalar charchamaysizlar. Shirin tarvuzlar. Mana bolalarimiz ham to'xtab o'tyapti. Mana mana kelingizlar, market tarvuzimiz. Kelgan odamni yeb ko'rib, tarvuzni bemalol o yeb kirishga biz nima qilmaymiz? Bitta ikkita shunda ham beramiz. Dehqonchilik bizlar aka. Narxlarini ham kirishtiramiz. Narxlarini ham kirishtirib beramiz. Tarvuzimiz ko'p. Mana bu yerda hali 3-chi gektar izlayapti. Bu yerda hali 5 gektar yana ham 8 gektar yerimiz bor. Mana hojibomiz aytayaptiki, onaxonimiz bilan birgalikda kesin, tamlarini ko'rsin tarvuzni. Albatta yoqsa mana tarvuz deyapti. Uz desa bir boshidan xudo xolasa uzib yuraveramiz deyapti. Shablondan maydasi bizda qolaveradi, kattasi olib ketaveradi. Masalan 7 kilo 8 kilolik shablon qo'yilsa, shuni ichida 15 20 25 kilolikgacha tarvuz bor, bir narsa ketadi-da. Bir narsa ketaveradi. Bir narsa ketadi. Masalan 7000 bo'lsa, yo 8000 narxlangan bo'lsa, shu narsa ketaveradi. Qo'y. Masal, hozir aytayotganingiz, masal 5-6 kilo yoki 7 kilo shablon bo'lsa, 27 kilosigacha sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana xudo xolasa tarvuzlarni yetishtirdingiz. Ha, yetishtirdim. Mana tarvuzlar ham pishdi-ku. Har bir xonadonda siz ekkan, o'stirgan tarvuzlar maza qilib, suyilib, baham ko'rishyapti-da oilasi bilan. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat endi. Xo'p, rahmat. Qani endi bu yerda necha gektar ekdilaringiz? Bu yerga o'zim o'g'lim, katta o'g'lim 1.5 gektardan ziyodroq ekan, 3-chi o'g'lim 2 gektardan ziyodroq ekan. Keyin bular o'zimizni nimalar 8 gektar polna mana shu 8 gektar. Demak 8 gektar yerlaringizda tarvuz pishib yotdi. Tarvuz polna pishdi. Aha. Onaxon hozir qarang, u mashinalarga tarvuzlarni ortdingiz, yuboryapsiz. U standart tortishyapsizmi yoki donaga qanday kelishtirib beryapsiz tarvuzlarni? Qo'yamiz. U shablonni ichida masalan 6 kilo shablon bo'lsa, ichida 20-25 kilo tarvuzlardan bir xil narsa ketadi. Ha, qanchadan beryapsiz hozir? Kam olganga, ko'p olganga? Endi nimasiga qarabdi-ku buni? Shabloniga qarab beraverasiz. Endi 100 ta olaman degan, 1000 ta olaman deganga ham farq yo'q. Bir xil narxda berasiz. Ha, yoki shablon qo'yatda shu shablonga qarab olib ketaveradi. 10 ta olaman desa ham shu shablonga qarab beraverasiz. 10 ta olaman deganga narx pastroq-ku. Hozir 4000 dan berdim. 4000 dan berdingiz. 4000 dan berdim. Birinchi mashinani ham, hozir ikkinchi mashinani ham berdim. Ha, uyimizga xolajon kelishtirib bering desa, arzonroq qilib beryapsiz. Shu uyga oldi, yeyishga oldi endi. Uyga yeyishga. Yeyishga oldi. Endi masalan bu poliyaku, sizga tarvuzni to'g'ri. Albatta. Bozordagi masalan bir haftalik bo'lishi mumkin. U poliyada baribir suv ichida. Ha, suv chiqib, tirsillab yorilyapti pichoq tortgan vaqti ham. Qani endi xudo xolasa necha oyda tayyor bo'ldi ona? Tarvuzda 24 aprelda ekkanmiz. Stakan qadaganimizda undan 10 kun 15 kun avval masalan yer haydagan, mola qilgan, keyin mana juyatar salafan tortgan, shilanka tomchi shilanka qo'ygan. U bir 10 kun avvalgi shu aprelda boshiga nima bo'lganda ish boshlangan. Endi boshlanish. Ha, keyin ekilishi 24 aprelda qo'yganmiz bizlar. Endi qarang, mevasini izib yapsiz. Ha. Endi mazza qiladigan joyi shu yerda, xola nima dedingiz? Shuda uka, eng qiziq joyi mana shu. Eng qiziq. Hozir bu yoqda ishchilar ishlashyapti. Tarvuz ortilyapti. Tarvuzni nimalarga, porva, isuzlarga ortib ketyapti. Onajon qo'lingiz dard ko'rmasin. Kaskorlarga baraka bersin. Umrlaringiz ziyoda bo'lsin. Sizda insonlar bor. Rahmat. Rahmat. Haqiqiy mehnat. Haqiqiy mehnat. Akajon. Kam bo'lmasin. Halol mehnat. Halol mehnat. Nima bu xiloflik bo'lmaydi. Men to'liq bilaman, bularning mehnati, harakati buyursin. Aytganingiz. Kimdir harakat qiladi. Bir sim topadi. Shunday. Millionni deyapti. Shunday. O'shanga rahmat.
aytganingiz kelsin. Masalan, mana shu o'tganlar qaytgandan yil yoqada ikkamiz-ku, juda qattiq mehnat qildi. Bu yil ayniqsa mana shlanka teshik bo'ldi, tomchi shlanka teshik 3 marta almashtirdik. Shlankalar. Mana tomchi shlanka zavoddan nimaroq o'qib chiqdimi yo yerda mana yog'ingarchil ko'p bo'lganligi uchun mana qurt qumus qilib teshdimi, uni bilmadik, lekin juda mehnatli. Qalilgidan ham 3-4 barobar ziyod bo'ldi aka. Hozir mana shu ko'zniklar qaylatib, kabellar tortib, mana nuldan bu lalimi yer, akalar hech narsa bo'lmagan bu yerda. Lekin bu yerda ishga tushirib yubordi xolamiz. Mana shu mehnat. Bu yerga ikkitikda aka, mana bu yerga ikkitik bo'ldi. Mana bu ustalbanlar yaqa bultir ikkitik. Lekin har yili masalan g'alla ikkaydi, lalimida suv yo'q, ob-havo quruq keldi. Bu yil mana kranda, suvda nimasiga mehnatimiz nimasiga zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Rahmat aytamiz. Bular. Mana sog' bo'ling, salomat bo'lsa, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Har bir xonadonda duo ochib, mana qo'llarini duoga ochib, sizlar dehqonlar duo qilib tarvuzlar yeyaptida. Sizlarga kattakon rahmat. Mana hozir eksportlar bo'lyapti qo'shni davlatlarga, Rossiyalarga. Juda ajoyib bo'lyapti. Sizlarga katta rahmat. Hozir biz bu yigitlar bilan bitta intervyu olaylik. Mayli, xolajon, siz charchamang. Xo'p. Og'a, charchamang. Xo'p. Yaxshimi, Usmonmi, Zo'rmi? Men o'zimcha. Azizlar, hurmatli yurtdoshlar, mana birinchi terimiga bo'lyapti bu. Birinchi terimiga tarvuzlarimizning ta'mlari juda ajoyib ekan. Endi faqat o'tkir sen maqtayapsan degan akalarga bitta nima desa bo'ladi, aytib o'tishim kerak. Kelingizlar, bir yeb ko'ringizlar. Juda ajoyib, juda chiroyli. Nima desa bo'ladi bir. Ta'mini shu kip bitta tatib ko'rsalaringiz o'zlaringiz baho berasizlarda. Juda ajoyib ekan. O'ta daraja. Mana hozir tarvuzlar ortilyapti. Poliyoda juda ham ko'p tarvuz. Mana katta kichkina shablonga qo'yib beryapmiz dedi. Narxlarini yana ham aytamiz. Hamda mana shu ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilib, lokatsiyalar ham shart emas. Yo'lni yana ham aytib o'taman. Qashqadaryo viloyatiga, ya'ni Chiroqchiga kirib kelishda postdan o'tgandan to'g'ri kelaveramiz. Qarama-qarshilikda 2 ta metan zapravka bor. Metan zapravkadan ozgina yurganda o'zi akalar mana shu poliya ko'rinadi. Razvorot qilamizdagini samarqandliklar. Shuni o'zi Chiroqchining ichiga kiradigan bitta yo'l bor. Ana shundan 50 metr ichkariga kirsak o'zi poliya boshlanib ketadi. 50 bo'lmasa 100 bo'lar. Mana Isuzu mashinalar bor. Mashina muammo emas. Kelasizlar, savdo bitsa bo'ldi. Bitta telefonda mashina keladi, bir kunda tarvuzni uyga olib ketaverasiz. Mana. Hoji bobo, xormang, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Yil xizmatdan charchamayapsizmi? Yo'q. Yo'l qayerga xudo xohlasa? Samarqand Urgutga xudo. Samarqand Urgutga ketyapsiz. Nasib bo'lsa. Endi kelishtirilgan holatda borasiz. Shunday. Narxnoma ham yengilgana qilib, chiroyligana qilib olib borasiz. Yengillashib qoldi ku yo. Yengillashib, ha? Mana tarvuz nechtagacha ortayapsiz? 800 ta, 850 ta. 7.5 tonna. Ha. 7 tonnagacha ortayapsiz. Endi tonna hisobmi yo ketganichami bunga? Yo'q, yo'q, ketganichi emas. Endi taxmin, ha, bugun 800 ta, 850 ta dedi. Kredni 9 kilo, 8 kilodan tushsa ham shu 7.5 tonna bo'ladi. 7-7.5 tonna shunday qilib ortasizda, xudo xohlasa. Undan ziyodiga yo'q endi, bari nagruzka bo'ladi. Charchamang tog'a, kasbkorlarga baraka. Xo'p. Do'stlar, mana tarvuzlarga yetib boraylik. Vabshe katta-katta tarvuzlar bor mana. Endi ozgina yorilibdi bu, uzilish jarayonida yorilgan endi. Mana. Endi bu bir rakka ketdi bu. Bir rakka ketdi mana. Yana bittami? Xormang aka. Urgutlar akalarimiz mana. Dehqon bola, xormangizlar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana ortilish jarayonlari. Mana jigarlar, ketaveradi. 2 2 bo'ldi-da. Shablonga ketyaptimi akam endi bu? Shablonga uzilgan mana. Shu 8 kilo shablonga. Shu kichkinasi ortilmaydi. E, uzilmaydi ham da, ha? 8 kilodan pasi uzilmaydi ham deyaptimi. Sifatli uzuvchilar brigadasi mana. 15 ardan narxlari 2.6. Kelishtirib, ha? 77 lik kod bilan. Aha. 060 64 60 raqamlariga bog'lanamiz akalar, mana tarvuzlari
Mana uje aytilgan narsa uzilyapti. 21 ham kabob ham tuyulayotgan qilib uzdiramiz. Dehqon ham 23 chilindan umuman narali bo'lmagan shu paytgacha endi ham bo'lmaydi xudo xohlasa aka. Aladiz. Omadlarini bersin mana akalarimiz. Haydur. Mana. Aka bu yil tarvuz juda ham yaxshi bo'ldi, ha? Bu tarvuzni ta'mi ham o'zgacha bo'libdi-da. Vobshe maza qiladigan bo'libdi. Mana, isuzimiz Urgutga ketyapti, xudo xohlasa. Endi hozir buni 8000 so'mdan beryapmizmi? Donaga necha puldan beryapmiz? 8 shablonga. Shablon. 8000. 8 kilo shablonga. Endi eng mayda 8 kilo bo'ladi. Demak, 8000 so'mdan beryapti. Mana do'stlar. Tarvuzlarni izishga ham e'tibor berish kerak. Endi bunday deb avvalom nima deysiz aka? Qarangda bu yerda halollik ancha rol o'ynaydi-da. Hozir mana akalarimiz izyapti-da 8 kilomi tamom, 8 kilodan past izilmaydi, to'g'rimi? Endi nag'anga qolmasdan qo'limiz taraz emas. Endi 100 gram 200 gram adashadi u. Nima deysiz? Qo'ldan kelgancha 8 kilodan pastini uzmay shu harakat qilamiz aka. Dehqon ham norozi bo'lmaydi o'shanda, klient ham norozi bo'lmaydi. Hozir dehqon hozir klient ham norozi emas. Klient ham o'ziga yarasha xursand. Tarvuz chotga o'zilgan. Dehqon bo'yam o'zidan o'zi xursand. Klient ham gapirdi. Mana dehqon bolalarimiz ham charchamasin, qo'llar dard ko'rmasin. Molodes, zo'r. O'ta go'zal. Mana do'stlar. Ha, bo'ladi. Endi klient 33. Klientdan ham so'raymiz. Mana. 5 2 1 ham deb yaxshi. Mana do'stlar. Tarvuzlarni demak 100 ta 200 ta olaman deganlarga ham klient bo'lsa beraveradi, muammo yo'q unda. 47. Ha. Yetti buvani biroq bitta intro beraman deyapti. Kampirni olti bor bu unga. Bo'ldi. Kech. O'rtoqlar, Qashqadaryo Ko'kdaladamiz. Tarvuz poliya. Vobshe gap yo'q. Tarvuz ham svijaysizlar, ta'miga alohida. Ko'raverasiz. Mehnatga alohida bitta layklar bosishga arziydi. Tog'a bilan birgalikda mana dehqon bo'y bilan buyog'i onaxon bilan umr yo'ldoshlari bilan ajoyib suhbat bo'ladi. Qo'llab quvvatlab layklarni bosib kommentariyada omad deb qo'yamiz sizga. E'tibor uchun rahmat. Qani ketdik. Hozir mana hoji bobomiz bilan hoji onamizdan, demak, dehqon bobolarimizdan hozir suhbat o'tkazamiz. Qanaqangi? Demak, hammasi bir tekis ketaveradi. Chiqadi buni ichida 22 kilolarga ham bor, 18-13 kilolarga ham bor, lekin bir narsa ketadi. Endi qarang, bu ko'pchilik tadbirkorlik nimadir qilishim kerak degan insonlarga sizlarni bo'lsa yordamlaringizda har tomonlama qarang, ha. Hozir sizdan olib turib, uylariga olib borib sotsa ham daromad qilishadi. Shunday. Katta tarvuzni 30 mingdan sotsa ham o'zlari biladi, ha. O'zlari xohishiga. Endi qarang, 8 kilolikni o'rtacha shablon qilib beryapmiz. Qancha narxdan dedik? Hozir bu bizni 7 kilolikni 7 mingdan beryapmiz. Ha, 7 kilolik 7000 so'mdan, 8 kilolik 8000 so'm. Shunday narxlar o'zgarib ketaveradi. Ha, demak, eng maydasini olib borib 5000 dan sotsa ham, ha, misol. U yoqda qoplaydi-da? Qoplaydi. Endi katta 20 kiloliklarni 5000 dan bermaydi-da. 30000 sotsa, 25000 sotsa. 25000 sotish mumkin. 45000gacha sotsa. Qanchalik? Birinchi terimga akalar mana. Birinchi terim ham, ikkinchi terim ham xohlovchilar mana bobomizning nomerlari. Telefon qilib kelaversin, ha. Ikkinchi terim tayyor bo'lyaptimi? Tayyor bo'ladi. Bir haftada tayyor bo'ladi. 5 kun, 4 kun tayyor bo'ladi. Turkim 5 kunda ikkinchi terim ham. Ikkinchi terimda ham narxini kelishtirib beramiz. Albatta, uni narxi masalan 5000 dan beramiz. Shablonmi yo'qmi? 4000 dan beramiz. Kelishib beraveramiz. Kelishtirib beraveramiz ikkinchisini. Umuman muammo yo'q. Poliyoda tarvuz juda ham ko'p. Mana 8 gektar yerim bor deyapti. Undan tashqari yana yerlar bor dedi. Beraveramiz, xohlaganicha olaversin. Yana ham 8 gektar yaxta bor deyapti. Ay, chaylarni olibdi ham 8 gektar yer. Mana yuqorida chaylarni olibdi ham yana 8 gektar bor deyapti. Endi qarang, shogird tushaman deganlarga ham olamizmi? Olamiz, albatta. Dehqon ko'paysin, ha? Dehqon ko'paysin. Shogird olamiz. Qaytaman, agar yordam beradi qaytaman bir-biriga. Aha, oshna bo'ladi. Oshna bo'ladi. O'zining daromadi bo'ladi. Aha. Sirlarini, sirsinovatlarini asta irgatib boraverasiz, xudo xohlasa. Asta etab-etab irgatib borgan ma'qul uni. Hozir mening mana bunday pallar shunday yetishtirilgan, mana hali birinchi uyda yetishtiramiz. Birinchi uyda yetishtiriladi. Uni hali tirasizlar, uni ham
o'zim aytaman, mana bu yerga kelib turib ko'ring, zamon ekishdan boshlab chiqarib olasiz. Endi qarang Hojibo, misol buni o'zi birdan tarabuz bo'lib birdan tushib qolmaydi-da, to'g'rimi? Uyda ko'chat qilaman deyapsiz parniklarda. Ha? Yerda tayyorlaysiz. Shunday shunday. Mana suvlar chiqarasiz. Ularni hammasini, voy aytaman, men bir boshdan aytsam, unga ancha vaqtda bitadi ular. Bunda qapalar. Masalan, fevral oyidan boshlaymiz. Fevral oyidan boshlaymiz. Fevral oyidan boshlab uyda cho'g'ilanadi. Aha. Mart oyini boshdan boshlab dalaga. Dalaga chiqamizdan yerda yetamiz, mana qildiramiz, yoldiramiz. Bu yoqqa ketaverasizda. Bu yoqqa ketaveradi. Endi qarang, bu hozir narx-navolar ko'tarilib tushish degan narsa yo'qmi yo bo'ladimi? Yo'q, tushadi. Narx-navo endi narx tushsa biza kim tushiradi? Elga qarab yuraveramiz. Elga qarab ketamiz. Hamma joyda so'rasin, ta'mini ko'rsin, kelaversin, ha? Avval ta'mini ko'rsin, undan keyin yoqsa oladi, yoqmasa tarbuzini yeb, ha, ketaversin mayli deysizmi? Aha. Mana do'stlar, Poliodamiz Isuzuga 100 ortilyapti. Zo'r, mana xudo xohlasa. Bundan tashqari 4-5 mashina chiqib ketdi, deyapti. KamAZ ham ko'rdingizmi? KamAZ ham chiqib ketdi, ertalabdan Isuzlar keldi. Zo'r hammasi, savdolari ajoyib bo'lyapti. Hozir bumiz Urgutga ketyapti ekan, amaki. Ha. Urgutga ketyapti ekan, 800 ta ortib ketar ekan. Biz hozir so'rab o'tdik. Unday bo'lsa sizlarga kattakon rahmat. Sog' bo'ling hoji bo'l. Charchamang. Sizlarga ham katta rahmat. Mana shu kelib turingizlar. Xudo xolasa yana tarvuzni boshlashdan sizlar bilan mayli, sog' bo'ling. Sizlarga sog'lik, salomatlik. Mayli, ba, ishlaringizlar bo'lsin. Rahmat hojana. Charchamang. Xormang. Bu charchamasman amaki. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Xormang ishlaringiz. Rahmat, bor bo'ling. Qani? Mana mana shu tarzlarda oldi. Mana bilaman. Mana mana bularni, mana bularni oldi. Mana odamlarga narxini aytsa, mana muncha desa ishonmaydi. Mana dehqonlar aytinglar. 10 ming so'mdan dorasini ola olmaysiz. Mana tarzlarda. Uyga kechganimiz bu, yo'l kuramiz bu. Yana bor. O'xshaydi bunga. Xalq tushuninglar. Xalq tushuninglar. O'zi qimmat tarzlar. Endi mana bu hozir mana siz mana bu 10 mingga bersangiz qoplamay qoladi, to'g'rimi? Yo'q-da, bu qaydan qoplaydi? 10 mingdan olamiz, ilojimiz yo'q, yo'l kuramiz o'bar. Taksi chaqirmandi. O'zini sotilmaydi-da. Endi dehqonga ham qiyin-da, buni maydasi qo'ysa, kattasi olib kelsa, dehqonlar ham qanday qiladi? Albatta. Aka ham 10 mingdan oldimi? Urgut deb aka? Ha? Urgutganmi? Urgut ketdi. Qayerga? Urgutlarga aytingda mana aka, men polada 10 mingdan olayapman. Urgut o'la ko'ravera mana, dehqonlardan olamiz tarbiz. Albatta, barakasini bersin, barakasini bersin. Tarvuz yaxshimi? Yaxshi tarvuz. Ko'nglingizdagi chiqdi. Ha? Ko'nglingizdagi chiqdi. Ha, ko'nglimizdagi chiqdi. O'rma. Mana dehqonlar ham rozi. Ular men ham rozi, hammasi mana uzuvchaklar ham. Mayda katta hammasi. Endi qarang, 1000 taga nechta qo'shilib berilyapti? Yo'q, 1000 topmayapti bu. 1000 taga 50 ta qo'shib beraman. 1000 taga 50 ta? 50 ta qo'shib beraman. Endi mana mashinaga ketgan ish olamiz-da. 1000 taga 50 ta. 1000 taga 50 ta. 500 tagacha? 500 taga 25 ta qo'shilib beradi, 5% skidka. Skidka bor. Ha. 5% skidka bor ekan. Ha, ish qilmaydi, dehqonlarni boriga shukur. 10 ta tarvuz olganimda ham bitta qo'shib beraman. Bonus bor. 10 taga bitta. Bonus bo'ladi. 11-si bonus deydi mana. 86 ta.